بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Aziz birodarlar, bugun biroz kechroq bo'lsa-da, juma kechalaridan birida sizlar bilan ba'zi bedor birodarlarimiz bilan yoki ertaga eshitishi, keyinchalik ham eshitishi mumkin bo'lgan birodarlarimizga tashjil qaydnoma qoldirish maqsadida bir suhbatning davomini davom ettiramiz. Bugun yana bizning ahli sunna val jamoa e'tiqodimizga hujum qilayotgan ba'zi xashaviylar zamonamizda ko'zga ko'rinayotgan xashaviylarning yangi da'volari to'g'risida menga ko'p savollar keldi. O'sha savollardan biri Abu Hanifa rahimahullohga oid deb sanalgan Al-Fiqhul Akbar nomli risola asar Abu Hanifaga tegishli emas degan gap tarqatishyapti. Bu naqadar haqiqatga yaqin. Avval bunaqa gap eshitmaganmiz. Bugun shu gapni eshityapmiz. Bu gapning avra astari bormi? Bu gapga suyansa bo'ladigan dalil bormi? Kabi bir qancha savollar menga murojaat qilindi. Ahli ilmlar, bu sohaning mutaxassis kishilari bu masalalardan juda katta taassuf bildirishyapti. Aslida bunga o'xshagan masalalar bir paytlar ko'tarilganiyu osonlik qadimda ham xashaviylik bilan ya'ni sifatlangan xashaviylikni islom ummatini ichida tarqatishga uringan osonlik to'dalar bu gaplarni gapirishgan va buni uchun o'zlarining noxolis pozitsiyalari bilan yondashishgan. Noxolis pozitsiya qanday? Inson o'zi bir narsaga xulosa yasab olib, keyin o'sha xulosa uchun tarixda o'tgan ishonchli zotlarning gaplaridan olma kesak terganga o'xshagan qorong'ida o'rmonga kirib olib, ho'l quruqni yig'ib, ilonmi u, chayonmi u, o'tinmi bilmasdan qo'liga ushlab, o'zining xulosa pozitsiyasini oqlashga foydalanishga urinishlik. Mana shu noxolislik deb ataladi. Bu noxolislikni bir qancha turlarini fosh qilganmiz. Masalan deylik, dahriylar, ateistlar noxolis odamlar. Nimaga? Qur'oni Karimni yomonlashlik uchun Qur'ondan ataydan insonlarning fikrlari bir qarashda yecholmaydigan masalalarni ko'tarib chiqishadida. Mana Qur'on xato, mana Qur'on Allohning kitobi emas, mana Allohning yo'qligiga dalil degan xulosani o'rtaga tashlashaveradi. Noxolislik nimaga? Ular dahriy. Dahriylik pozitsiyalarini mahkamlash uchun bunga o'xshagan uslubni qilishadi. Undan tashqari sunnat inkorchilari bor. Sunnat inkorchilarining ham uslub yo'nalishlariga yaxshi e'tibor qaratsangiz, ular sunnatni inkor qilib olib oldindan, sunnat mutlaqo xato degan narsani oldindan xulosa qilib olishadida, keyin shunga, ya'ni shu pozitsiyalarini quvvatlash uchun sunnati saniyada kelgan insonning aqli daf'atan tushunishi qiyin bo'lgan hadislarni olib kelib, mana Qur'onga zid, mana bu hadislar hammasi to'qilgan degan gapini quvvatlashga urinaveradi. Xuddi mana shu noxolislik pozitsiyasi xashaviylarda ham bor. Xashaviylar nima qilishadi? Ular ham o'zlarining xashaviyalik pozitsiyalarini avvaldan xulosalab olishadi. O'zlaridan boshqalarini hammasini xatoga, adashganlikka nisbat berishadi va bu pozitsiyalarini quvvatlash uchun odamlar bir eshitganda ha xato ekan deydigan sodda
xulosalarni qidirib, o'sha xulosalar bilan oddiy xalqni aldashga harakat qilishadi. O'sha aldayotganlardan biri mana shu kungacha ularning xiyonatini fosh qilsak-da, bu xiyonatlarini tan olib, mart bo'lib, xolis bo'lib ummatning oldiga chiqib, xato qilibman deya olmayotgan doktorlik unvoni soyasi ostida xashaviylikni uzuqarasini tarqatayotgan Yusuf Davronning suhbatidan menga jo'natishgan shu suhbatdan eshitamiz. Abu Hanifa rahimahullohga tegishli deb aytilayotgan kitob Al-Fiqhul Akbar Abu Hanifaga tegishli mas degan xulosa bilan yuqoridagi noxolislik urinishlarini qilgan. Inshaalloh buni ilmiy jihatdan ochishga harakat qilamiz. Bismillah deb uning suhbatini eshitamiz. Ko'p emas, 3 minutlik suhbat ekan. 3 minutlik suhbatdagi yo qasddan yoki johilona yoki mutlaqo noxolislik bilan yondashilgan noilmiy uslubni inshaalloh ilmiy uslubda fosh qilamiz. Eshitamiz, bismillah. Shuningizda inshaalloh batafsil buni bayon qilamiz, lekin hozir qisqacha Abu Hanifaning kitobi emas ekanligiga quyidagi dalillarni zikr qilamiz. Birinchidan, demak, hozir qisqacha Fiqhul Akbar, Al-Fiqhul Akbar kitobi haqida gap ketyapti. Al-Fiqhul Akbar kitobi Abu Hanifaga tegishli emas degan xulosani yasadi. Demak, uni eshituvchilari bu xulosaga tayyor turishlari kerak. Xuddi askiyachi "Men kuldiraman" deb sahnaga chiqqanda odamlar kulishga tayyor bo'lib turganidek, Yusuf Davronning noxolis uslublaridan biri avvaldan botil xato tushunchani xulosalab oladi. Buni ko'ryapmiz, kuzatyapmiz. Maturidiylar adashgan, ash'ariylar adashgan deb xulosa qilib oladida, atrofida unga quloq solishi mumkin bo'lgan odamlarni mana shu masalaga qanoat hosil qildirish uchun keyingi uslublarga qadam tashlaydi. Xuddi shu uslubni qilyapti. Al-Fiqhul Akbar Abu Hanifaning kitobi emas ligiga deb xulosa berdi. Atrofidagilar qopqonda. Aqli xushi joyida, samimiy xolis bo'lgan odam, ilmiy savollar berishi mumkin bo'lgan odam bu gaplarni davomida inshaalloh bu savolni beradi. Biz ham bu savolni beramiz. Lekin o'zi noxolis, o'zi shaxsiy adovati bilan O'zbekistondagi musulmonlarga, xossatan O'zbekistondagi imomlarga adovati bor odamlar tanga topgan gadoydek bu kishi xursand bo'lishadi. Yusuf Davron bizni birodar deb ergashishi bo'ladi. Ular o'zi qopqonda qo'lga, ya'ni ko'zlangan odamlar shular. Xo'p. Dalillar keltiryapti hozir. Birinchi qaysi dalil? Eshitamiz. Ulamolar Fiqhul Akbar kitobi Hanifani kitobi mi yoki yo'qmi ixtimol qilishgan. Zahabiy rahimahulloh Abu Hanifani kitobi emas, Nuh al-Jami' degan kishini kitobi deb turib, Fiqhul Akbar o'shani kitobi deb aytgan. Mana bu gap o'ziga kerak bo'lganligi uchun Imom Zahabiyning orqasiga berkinish deyiladi. Imom Zahabiydan yoki juda nodir bo'lgan ba'zi odamlardan shunga o'xshagan ta'nalar bor Fiqhul Akbarga tegishli. Ya'ni bu kitob to'g'risida ulamolar o'rtasida ixtilof bor degan gapda bitta Imom Zahabiyni keltiryapti. Qisqa gapiryapman degan uchun balki Imom Zahabiyni o'ziga kifoya qilyapti. Balki yana keltirar, lekin u uzoqqa bormaydi. Juda ko'p odamlarni keltira olmaydi. Imom Zahabiy rahimahulloh islom ummatining ichida haqiqiy Zahabiy odam. Ya'ni o'ta e'tiborli zot. Lekin Imom Zahabiyga o'xshagan osonlik kishilarni o'zlari qo'ygan uslub asosida, tekshirgan o'zlarining yo'nalishlari asosida topgan narsalari butun ummatning nomidan qabul qilingan kitoblarga ta'na yetkaza olmaydi. Mana bu qoida. Ya'ni juda katta jamoat Fiqhul Akbarga e'tibor qilgan, e'tirof qilgan u kitobni va u kitobga bir qancha o'nlab sharhlar yozilgan. Bu sharhlar yozgan ulamolar ichida islom ummati ularga quloq solishi mumkin bo'lgan ulamolar ro'yxati bor. Umumiy qoida bor. Hatto deydi ulamolar, eng qattiq tekshiriladigan sanadi juda ehtimom e'tibor bilan qaratiladigan maslak yo'nalish hadis yo'nalishi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga tegishli bo'lgan
hadislarning sanadi borasida ham zaif sanatlar ro'baroga chiqsa-yu, lekin ummat tomonidan u bil ittifoq yoki aksar jumhur talaqqi bilan qabul qilsa, ya'ni buni og'izdan og'iz, quloqma quloq eshitib kelib, ko'pchilik jamoat uni qabul qilgan bo'lsa, sanatdagi zaifligining e'tibori tushadi deydi ulamolar. Bu birinchi jihati. Bu ilmiy asosdagi gap. Ya'ni siz bir hadisni zaif ekanligiga sanatda kimdir zaif boru, lekin hadisga fiqhi tomondan amal qilinayotganligini aksar xalq, ummat amal qilayotganini ko'rsangiz, uning sanadidagi zaif muhaddisning ta'nasi hadisga yetmaydi. Bu umumiy qoida. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdek zotlarning, ya'ni gaplari mutlaqo olinishi lozim bo'lgan zotning hadislari rivoyat qilinar ekan, orada zaif odamlar uchrab qolishi mumkin ba'zi masalalarda. Lekin uni ummat bil ittifoq qabul qilgan bo'lsa, unga amal qilinadi. Endi hadisni aytayapman men. Endi Qur'on haqidachi. Qur'oni Karim bugun qo'limizdagi mushaf sharif bil ittifoq islom ummati bir ovozdan mutawatir holda bizga yetib kelgan qiroat deydi. 10 ta qiroat, 14 ta qiroat. Mutawatir, undan tashqari shoz qiroatlar bor. Bular orasida qiroatning tariqasi bizga yetib kelish yo'lida mashhur biz o'zimiz talaqqi bilan qabul qilgan, masalan, O'rta Osiyoda barcha shu qiroatda qiroat qiladigan Hafs ibn Sulaymon rahimahullohni qiroatini biz qiroat qilamiz. Osimdan qilgan rivoyati. Hafs ibn Sulaymon an Asim biz qiroat qilamiz. Mana shu qiroatni Hafs ibn Asim haqlarida Imom Buxoriy tarakuhu deganlar. Hadislari tark qilinadi bu odamni deganlar. Imom Nasoiy matruk deganlar. Matruk ham tark qilingan degani. La yuktabu hadisuhu degan Imom Nasoiy Hafs ibn Sulaymonni. La yuktabu hadisuhu deganlar. Hadisi olinmaydi, Nasoiy aytibdi Hafs haqlarida. Ibn Ma'in u kishini matruk deganlar. Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh bu kishini manokir va abotillar rivoyat qiladi deganlar. E'tibor beryapsizmi? Imom Buxoriy hadislari hadisini mashhur muhaddislar tark qilgan hadisini hech kim olmagan deganlar. Endi Yusuf Davron birodarimizning uslubiga amal qiladigan bo'lsak, bir rivoyatning ichida, ya'ni majhul odam yoki zaif odam topilib qolganligini sabab qilib ummat mutlaqo qabul qilib amal qilayotgan narsani tark qilishimiz kerak bo'lsa, qiroat nima bo'ladi? Yusuf Davron ikkinchi etapda siz ochib berayotgan ya'ni balota, siz ochib berayotgan fitnaning eshigining orqasida ertaga Qur'onga hujum qiladiganlar chiqishligi aniq. Chunki xuddi shu uslub bunga ham tushish kerak bo'ladi. Agar biz hozir Yusuf Davronning shu gapiga quloq soladigan bo'lsak. Boshida xulosa yasab olyapti. Fiqhul Akbar Abu Hanifaning kitobi mas ekanligiga birinchi dalil Imom Zahabiy uni boshqa odamga tegishli degani deyapti. Imom Zahabiy rahimahullohning bu gaplari to'g'risida ancha gap bor. Chunki Al-Fiqhul Akbar haqida nom haqida ham shu hashaviylar chalkashtiradi ko'p narsani. Chunki Abu Hanifa rahimahullohga tegishli deyilgan 5 ta aqidaga doir kitob bor. 5 ta. Shulardan ikkinchisini Al-Fiqhul Absat deydi Hanafiylar. Ana shu ikkinchi kitob Al-Fiqhul Absatni hashaviylar Al-Fiqhul Akbar deb nomlaydi. Yana bir nomi Fiqhul Akbar uni, to'g'ri. Lekin Al-Fiqhul Absat bu Abu Muti'inil Balxi dan rivoyat qilingan. Lekin hozir biz gaplashayotgan gap, ya'ni Yusuf Davron qo'rqmasdan juda katta islom ummati bil ittifoq qabul qilib, uni sharhlab, islom ummatining ahli sunnaning aqidasi sifatida keyingi avlodga
talaqqi qilib o'tkazib kelayotgan kitobni, Fiqhul Akbar kitobini Abu Hanifaga tegishli emas degan shoz fikrni qo'llab-quvvatlayapti. Qaysi uslubda? O'zining noxolis uslubida. Chunki u da'vo qilayotgan ba'zi masalalarga Al-Fiqhul Akbarda keskin raddiyalar bor, keskin to'qmoqlar bor, to'qmoq zarbalar bor. O'shaning uchun o'sha zarbalarni oldini olib, Al-Fiqhul Akbarni Abu Hanifa rahimahullohning kitobi mas deyishga jur'at qilyapti. Birinchi dalil u Imom Zahabiyning gaplariga suyanaroq. Xo'p, davom etamiz. Al-Akbar o'shani kitobi deb aytgan. Bu birinchidan. Ikkinchidan, kitobda aslo kitobni sanadida mashhur kishilar bor. Mashhur kishilar bor. Ya'ni shu Fiqhul Akbar kitobini kim rivoyat qildi bizga? Abu Hanifadan falonchi, falonchidan falonchi deb turib, kitobni sanadi bor. Shu sanadiga murojaat qiladigan bo'lsangiz, mashhur bo'lgan kishilar bor. Bu degani sanadi zaif. Sizlar eng sahih sanad bilan vorid bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zi e'tiqod bobida hujjat emas deysizlar. Hadisa xabar ahad deysizlar. Abu Hanifaning Fiqhul Akbar kitobi sahih emas dedik. Orasida nima sanadda mashhur bo'lgan kishilar bor dedik. Qanday qilib turib endi Abu Hanifaning so'zi hujjat bo'ladi-dagin? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zi hujjat bo'lmaydi. Asloslar xabar ahad hujjat emas degan e'tiqodga ko'ra Abu Hanifadan vorid bo'lgan kitob hujjat bo'lmasligi kerak sizlar uchun. Uchinchidan deyman. Mana bu joyda islom shariatida, ya'ni usulda qiyas ma'al fariq degan narsani qo'llayapti. Qarshisidagi odam nima mavzu haqida gap ketayotganligiga tagiga chuqur yetib borish imkoniyati yo'q. O'shandan foydalanib sanatda majhul odamlar bor, majhul odamlar borligi uchun uning sanadi zaif bo'lganligi uchun uni olmaymiz deb birinchi mavzu bu. Bu mavzuga men Qur'oni Karimning sanadida ham Hafs ibn Asim, Hafs ibn Sulayman rahimahullohga nisbatan ham uning hadisda zaif ekanligini dalilini keltirdim. Imom Buxoriy, Ibn Ma'in, Nasoiy kabi hadis rijollari, hadisni ya'ni doktorlari. Ular bu hadislar to'g'risida Hafs ibn Sulayman rahimahullohni zaif sanashgan. Qur'onga ham shu uslubni qo'llaymizmi endi? Bu joyda nima tushunarsiz bor? Ya'ni qarshimizda turgan odamlar, ya'ni Yusuf Davronning ro'barasida turgan birodarlarim, yaxshilab quloq soling. Yusuf Davron sizni qanday uslubda aldayapti? Yusuf Davron hadis rivoyat qilish usuli, fiqh rivoyat qilish usuli, qiroat rivoyat qilish usulini bir-biriga aralashtirib, hammasiga hadis rivoyat qilish usuli darichasidan baho beryapti. Bu yolg'on aldash, atrofdagi odamlarning ko'zini bo'yash bu. Siz tashqaridan qarasangiz hadis istilohiga ko'ra gaplari to'g'ri, lekin bu fiqh rivoyat qilishlik yoki qo'lyozmalarni kitob qilib keyingi avlodga rivoyat qilish yoki Qur'on qiroatini keyingi avlodga rivoyat qilish masalalariga tushmaydi bu. Tushmaydi bu. Hadisda olinmagan masalalar Qur'onda qiroat, mutawatir qiroat sifatida olinadi. Qur'on qiroatidagi shartlardan biri roviylar ichida g'arib bo'lishi mumkin, roviy, lekin qiroati Mushaf-i Usmoniyga muvofiq bo'lsa, mutawatir deb olinadi. Yusuf Davronning atrofidagi birodarlar, sizlarga bu suhbat aslida sizlarga tegishli. Chunki bizni samimiy xolis gaplarimizni bizni eshitayotganlar ular tushunib bilib eshitishadi. Sizlar buni xolis eshitinglar. Abu Ja'far Madani degan bola siz eshiting. Qur'on qiroatining mutawatir tarzda bizga yetib kelishining usuli muhaddislarning usulidan farq qiladi. Roviylarni g'arib bo'lish ehtimoli bor. Lekin qiroati Usmon mushafiga muvofiq kelishligi kerak. Mana shu usulga ko'ra Abdulloh ibn Mas'udning qiroatlari mutawatir qiroatga kirmagan. Usmon radhiyallohu anhu ning o'zlaridan qilingan qiroat rivoyatlari ham mutawatir qiroatlar sirasiga kirmagan. Ular shoz qiroatlardan sanaladi. Shoz qiroatlardan sanaladi. Nimaga?
Çünkü Kur'an kıraatını bizge kıladigen rivayetinin tariqası başkaça o. Oşa Hafs ibn Süleyman hakkında Ahmet ibn Hanbel'nin başka bir maktav gapları ham bor. Hadislerde çalkeştirer diyor, kıraatıge gap yoktu degenler. Kıraat meselesi de sikaydı bu degenler. Bu itibardan kıraatinin yönelişini, rivayet kılıçlik üslubu, hadislerini rivayet kılıç üslubudan göre özgeçerak bolalı. Hud düşünüsün geri, Yusuf Davron'un yanıda turgan biraderlerim. Matnlarni qo'l yozmasini rivoyat qilish usuli, matnlarning qo'l yozmalarini keyingilarga rivoyat qilish usuli hadis rivoyat qilish usulidan ba'zan farq qiladi. O'sha farqlarda hadis rivoyatida ulamolar hadisdagi zaif sanatda odamlar bo'lsa-da, lekin ummat bil ittifoq uni yoki aksari qabul qilgan amal bo'lsa, u sahih rivoyatga o'tadi deydi. Mesela İmam Termizi'nin şu hakkında Termizi'ni yani hadis sünnenin yani sünneni Termizi'nin usullerinden biri hadisini keltiradılar ve aytadılar ki ve mana shunga ko'ra sahabelerden ahli ilimler, tabi'ilerden ahli ilimler amal kılardı. Amal shunga ko'ra edi deganlar. Bundan nima kelib chiqadi? Bazen hadisinin sanadi to'g'risida yaxshi taftish qilishingiz mumkin, lekin amal mana bu hadisga ko'ra deganlar. Bundan amal talaqqi bilan ko'pchilik qabul qilgan ish bo'ladigan bo'lsa, san'atning ba'zi muhaddislar tomonidan zaif deyishliklari u amalga ta'sirini o'tkazmaydi. Bu gapimni Yusuf Davronning atrofida turgan va bizgini ko'proq noholis eshitayotgan birodarlarimiz xolis bir ikki qayta eshitib ko'ring. Bizni birodarlarimiz, ya'ni hammamiz birodar o'zi. Bizga quloq solib turgan, ya'ni bizdan shu kunga qadar noholis gap chiqqaniga guvoh bo'lmagan. Har bir gapimizni orqasida tura bilganimizga guvoh bo'lgan birodarlarimiz bo'lsa, sizlardan iltimos bu masalani kengroq tarqalishiga yordam bersanglar. Ko'p urunish ketmaydi. 2 marta tush bosish bilan bu suhbatni kengroq tarqalishiga xizmat qilsak. Demak, Yusuf Davron ikkinchi sabab qilib ko'rsatayotgan narsa hadis ilmida sanadi zaif degan masalani qo'l yozmalarni keyingi avlodga yoki imloni keyingi avlodga rivoyat qilish uslubi bilan chalkashtiryapti. Aralashtiryapti. Bu aralashma zaryadkan berib yuboringlar. Zaryadka. Zaryadkani berib yuboringlar. Bu aralashma qiyos ma'al fariq deyiladi. Ya'ni hadis uslubi bilan qo'l yozmalarining rivoyatining uslubi orasida farq bor. Bularni chalkashtirish oqibatida atrofidagilarni ko'zini boylayapti. Bu to'g'ri ish emas. Demak, birinchisi İmam Zahabiy buni boshqa odamga tegishli degan deyapti-da, uni biz aytdik. İmam Zahabiyning o'zlari bütün ummatga ba'zi masalalarda mutlaq qabul qilinmaydilar. Buni mana shu xuddi shu ishni Yusuf Davron boshqa o'rinlarda ishlatgan. Hozir shuni o'zida kelamiz. Masalan, İmam Zahabiyni o'zini dalil qilib, hujjat qilib olyapti, lekin o'ziga kerak bo'lmagan o'rinlarda Abu Hanifani ham hujjat qilib olmaydi bu kishi. Abu Hanife salaftan yani maqtalgan 3-ta asrdan va mujtahidi mutlaq ummat tan olgan odam. O'ziga kerak bo'lgan paytda Abu Hanife ham bitta o'zi bizga hujjatga o'tmaydi deydi. İmam Zahabiy o'ziga kerak bo'lganda bitta o'zlarini hujjat qilib qabul qilaveradi o'ziga. Bu ikkinchi masalasini javoblardan biri. Endi ikkinchi masalada bir narsani yana qaytaryapti. Ohad hadis bularning nazdida hujjat emas deyapti. Shu masalada ham tadlis bor. Tadlisni avval aytganmiz. Tadlis masalaning asl ahamiyatini berkitib, uni boshqacha qilib ko'rsatish. Hadis istilohida biroz boshqacharoq. Hadisda tadlis roviy o'zidan oldingi zaif odamni tashlab, undan keyin undan yuqorida turgan sahih odamni o'zidan rivoyat qilib yuboradi. Siz hadisni ko'rsangiz, sanati sahih ko'ra olasiz, orada bitta odam berkitib ketilgan bo'ladi. Buni tadlis deydi.
Endi men yani ifoda qilmoqchi bo'lgan tadlis Yusuf Davron Maturidiylar Ohotni aqidaga hujjat deb bilmaydi degan gapidagi tadlis. Hujjat deb bilmaydi deganda yaqiniy aqidaga tegishli masalalarda hujjat emasligiga ummat ittifoq qilgan. Yaqiniy masalalarda. Ya'ni aqidada shunday sobit rukunlar bor, u rukunlar ohad dalil bilan sobit bo'lmaydi yoki zohir matnlar bilan sobit bo'lmaydi. Ya'ni dalolati boshqa narsaga ishora qilishi mumkin bo'lgan narsalar bor. Ular bilan sobit bo'lmaydi. Nimaga? Aqida haq bo'lish kerak. 100% haq bo'lish kerak. 99% iymonim bor u, bitta shunga shubham bor desa, u aqida bo'lmaydi. 100% ishonch bo'lish kerak aqida matnlari. Bularga aqidadagi e'tiqod iymon farzlari kiradi. Iymon farzlari va e'tiqod qilishlik zaruriy bo'lgan, inkor qilsa kofir bo'lish bo'ladigan masalalar kiradi. Bular barchasi mutawatir, sanatda mutawatir bo'lish kerak, ya'ni subuti qat'iy bo'lish kerak, ya'ni dalolati qat'iy bo'lish kerak. Bu masala boshqa, lekin hujjat bo'lmaydi deganda, hujjat bo'lmaydi deganda uni mutlaqo tashavvurishadi, e'tibor qilishmaydi degan tagida tadlis bor. O'sha tadlisni so'z o'yinini atrofidagilar tushunmasligi mumkin. Imom Maturidiyning o'zlaridan tavhid, menimcha tavhidda edi. Tavhid kitoblarida matn bor. Aytadilarki, inna zon yufidu yo'q, bu masalada inna zon yufidul ilma yufidul amal va la yufidul ilm deganlar. Yoki ohad haqida kelgan shu gap. Umumiy ma'nosi shu. Zonni xabar yoki ohad amalni ifoda qiladi. Hujjat bo'ladi amalga. Biz ohad bilan sobit bo'lgan amallarni hujjat deb qabul qilamiz. Hujjat deb qabul qilamiz. Masalan dedik, Iso alayhi salatu vasalomning nuzullari ohad bilan sobit bo'lgan. Iso alayhi salatu vasalomning nuzullari ohad hadislar bilan sobit bo'lgan. Sarohatan lafz dalolati qat'iy bo'lgan Iso alayhi salom qiyomatga yaqin tushadi degan rivoyatlar. Payg'ambar alayhi salatu vasalomdan bunga ochiq oydin dalillarning barchasi ohad. Qur'oni Karimda Iso alayhi salatu vasalomning nuzullari to'g'risida ochiq oydin matn yo'q. Ishoralar bor. Dalolati zonni, ya'ni zavohir bo'lgan, zohir bo'lgan matnlar bor. Shuning uchun bu aqidaga biz amalda e'tiqod qilamiz, amal qilamiz Iso alayhi salom tushadi degan aqidaga. Lekin bu yaqinni ifoda qilmaydi. Buni inkor qilgan odam kofir bo'lmaydi. Chunki inkor qilayotgan odam ahli bid'at bo'ladi. Ahli bid'at, qadariylar, mu'tazilalar inkor qilgan ular ahli bid'at bo'ladi. Kufrga tushib ketmaydi. Mana shu o'rinda Maturidiylarga tadlis yo'li bilan obro'sizlantirish kampaniyasini uyushtiryapti Yusuf Davron. Ohad hadislar amalga hujjat bo'ladi. Yaqinni ifoda qilmaydi. 100% qat'iy bo'lgan ilmni ifoda qilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo inna zanna la yughni minal haqqi shay'a degan. Boshqa bir suhbatida shu oyatni dalil keltirsam, menga o'zicha qo'shtirnoq ichida raddi yasada. Bu oyatni mutlaqo bizning mavzuyimizga aloqasi yo'q debdi uyalmasdan Yusuf Davron. Aynan zon haq haqida gaplashyapmiz o'zi. Zonni dalillar, Alloh taolo zonni gapiryapti. Zon haqiqatdan 100% ishonish kerak bo'lgan qat'iy dalildan biror narsani ifoda qilmaydi debdi Alloh taolo. Buni tafsirini ko'ring. Imom Tabariy shu joyda yaqin, haqiqatdan murod yaqin degan. Ibn Kasir ham bu gapni gapirganlar. Mufassirlarning barchalari, xossatan Imom Qurtubiy alohida buni Maturidiylarning usulining dalillaridan keltirganlar. Birodarlar, ohad masalasida bugungi kunning hashaviylari ularga javob berilmagani uchun maydonda xohlagan shataloqni ochishyapti. Birodarlar, bu gaplarimizni ilmiy asosda yaxshilab o'zlashtirib oling.
Ahad hadisler bizim akidemizde amel olarak kabul kılınadı. Hüccet buladı. Lekin ilim yani kat'i delil sıfatı da hüccet bu meydi. Kat'i delil sıfatı da farkı var buna. Bu farkını ajratmasdan hüccet bulmaydı deyip biz amelge hüccet degen matnlarını ham bular ayak astiga alıp obrosuzlantiribdi. Demek bu gapi matnlarni rivoyat qilishdagi zaif majhul odamlar borligi uchun fiqhul akbar Abu Hanifaga tegishli emas degan gapini botilga chiqaradi. Masalani asliyatiga e'tibor qilsangiz, davom etamiz. Hujjat bo'lmasdi kerakslar uchun. Uchinchidan deymiz. Abu Hanifaga nisbat berilgan fiqhul akbar kitobida 200-yildan keyin kelib chiqqan masalalar bor. Masalan lafzı bil Kur'an mahluk mu ya ki mahluk mas mı? Bu mesele İmam Ahmet devrede 200. yıldan keyin ötürülgen mesele deyişler. Birinci o işi devrede ötürülgen deyişler. Kendi oturup 150. yılda vefat etken 150. yılda vefat etken İmam Abu Hanife genesine verilen kitapta buladı bu. Bu işi unutulmaz deyiniz. Ve bunu İmam Abu Hanife'nin kitabımız ekenliğine mana bu joyda Yusuf Davron aniq ma'lumotni tekshirmasdan kimdandir eshitib yoki qaysidir risoladan ko'chirib gapiryapti. Shu fosh bo'ldi ya'ni. Men uni qidirib izlab topib ko'rib o'tirganim yo'q. Lekin bu joyda Qur'onning lafzi mahluq degan gap 200-yilda ko'tarilgan, Imom Ahmadning davrlarida ko'tarilgan, ungacha bu masalalar bo'lmagan. Va bu masalalar qanaqa qilib 150-chi hijriy sanada dunyodan o'tgan Abu Hanifaning kitobida bo'lishi mumkin. Keyinchalik sodir bo'lgan masala qanaqasiga oldin zikr qilinishi mumkin deyapti. Qarshisida o'tgan Yusuf Davronning oldida o'tirgan birodarlarim, ko'zingizni oching. Mantiqan to'g'ri gapiryapti, asosan ilmiy asosga mutlaqo tushmaydigan gap gapiryapti. Qur'on lafzi mahluk degan gap 200-chi sanada ko'tarilmagan. Qur'on mahluk degan gap 43-chi hijriy sanada tug'ilgan Ja'd ibn Dirham degan odam tarafidan ko'tarilgan. 108-chi sanada dunyodan o'tgan. Dunyodan o'tmagan, kallasi olingan. O'sha davrdagi xalifa qurbonlik kuni, qurbonlik bayrami kuni İmam Zahabini oching. İmam Zahabini dalil keltiryapti. Yoki so'rang shu Ja'd ibn Dirham haqida bizga ma'lumot aytib bering deb Yusuf Davronni oldida o'tirgan birodarlarim savol bering. Qaytaraman. Ja'd ibn Dirham. O'shandan so'ranglar, shu odam haqida gapirib bering, shuni hayoti nima bilan ittiham qilingan, qanday o'ldirilgan deb so'rang. Zahabini ochadi, topib sizga o'qib beradi. Va bugungi hodirga aytayotgan gapi mutlaqo ilmiy asosga to'g'ri kelmasligini o'sha gapida o'zi isbotlaydi. Ja'd ibn Dirham birinchi bo'lib ommaga ilmiy asosda Ja'd ibn Dirham o'zi Xurosonlik. Xuroson o'lkalaridan Kufaga borib, Kufada kim edi ya? Uni ustozi haqida biroz esimdan chiqdi, lekin ustozidan eshitadi. O'zi asli nasroniylarning falsafiy doirasiga kirib qoladi bu. Ja'd ibn Dirham nasroniylarning falsafiy qarashlar bilan, aqliy mantiq bilan bahslashuvchi juda o'tkir falsafachilarning ichiga tushib qoladi. Shularning ichida o'zining yuqorisidagi ustozidan Qur'onning lafzlari mahluq degan gapni eshitadi. Tobi'iylardan Vahib ibn Munabbah yoki Munabbah o'zi rahimahullohga kelib masalalarni so'raydi. Ja'd. Shu masalalarni so'raganda Allohning sifatlari to'g'risida, asmoil sifatlar to'g'risida savol qilganda Vahib rahimahulloh aytadilarki, bu masalalarga kirishma deydilar. Bu masalalar seni yaxshilikka olib bormaydi deydilar. Va bu odam davom etib Qur'oni Karimning lafzlari mahluq ekanligini tarqatadi. Qur'oni Karimning lafzlari mahluq degan gapni bu tarqatgan. Va Ja'd ibn
dirhamning shogirdi Jahm ibn Safvon bo'lgan. Jahm ibn Safvon o'zimizni Samarqandlik. Samarqanddan Kufaga borib, bundan ta'sirlangan. Bundan ta'sirlanib, buning fikrlarini keyin Jahmiyalikka fundament qilgan. Endi qanaqasiga Abu Hanifa rahimahullohning davrlarida ko'tarilgan, atrofda bu masala juda katta shov-shuvga sabab bo'lgan Ja'd ibn Dirhamni qurbonlik hayiti kuni xalifaning o'zi "Ey musulmonlar, qurbonligingizni qilinglar, Alloh qabul qilsin, men ham bugun o'zimni qurbonligimni qilaman" deb Ja'd ibn Dirhamning boshini olaman deb minbarning aslida, ya'ni minbarning ustunini oldida kallasini olgan deyshadi. Kallasi olingan Ja'd ibn Dirhamni. Nima sababdan? O'sha xutbada hammaga aytgan. Bu Allohning kalomini maxluq deyapti. Alloh taolo Ibrohimni xalil tutmagan deyapti. Alloh taolo Musa alayhi salomga haqiqiy ma'noda gapirmagan deyapti. Shuning uchun buni kallasini olaman degan. Yusuf Davron 200-chi sanada bo'lgan narsa Abu Hanifa paytida bo'lmagan degan tarixiy yolg'onni qanday to'qiyapti? Men bilmadim buni. Tushunmadim bu odamga. Bu odamga tushunmayotganligimiz aniq edi, lekin atrofidagi birodarlarimizga bu. Men bir yana sizlarga xursandchilik aytay, bu odamning atrofida bunga moyil bo'lib, buning shunaqa xashaviylik xiylalariga aldanayotgan odamlardan bir qanchalari tashakkur aytishyapti. Menga tashakkur shart emas aslida. Biz vazifamizni inshaalloh robbil alamin din, shariat, aqida, e'tiqod, ahli sunna val jamoaning tushunchalarini himoya qilish bizning bilgan qadarimizda vazifamiz ekanligi uchun qilyapmiz buni. Alloh taolo nusratni o'zi beradi. Bersa alhamdulillah, hidoyat topmagan odamlarga bizni mas'uliyatimiz yo'q. Yetkazyapmiz. Yusuf Davronning yolg'onlari orasida ilmiy asoslarni ko'rsatyapmiz. Xohlagan qalbida sodiqlikka moyil odam buni qabul qilyapti. Bu haqida bizga alohida tashakkur yo'llashyapti. Xohlamagan odam ko'rib turib, bilib turib, bugun Abu Ja'far Madaniy degan bola aytayaptiki, Yusuf Davron bunga ilmiy raddiya berdi, bu zavohirga yopishib oldi, gap chaynayapti deyapti meni. Bitta zavohir kalimasida xiyonat qilish oqibatida butun boshli Maturidiy aqidasini Qur'on va sunnatga suyanmaydigan odamlar deb tarjima qilishligi gapchi chaynash bo'lar ekan, shuni dalilini so'rasam. Bularning qarang, bularni qarang. Ibn Umar Rahim radiyallohu anhu aytadilarki, xavorijiy tushunchada fahm past bo'ladi deganlar. Fahmi past bo'ladi. Xavorijiy tushunchaga, ya'ni xavorij deganda faqat qo'liga qurol olib ishitga qo'shilganlar emas. Ahli sunnadan chiqqanlarni hammasi xavorijlar. Xavorijiy tushunchaning fahmi past bo'ladi. Fahm pastligi qattan bilinadi, matnlarni to'g'ri tushunmaydi. Va undan tashqari o'ta muhim masalalarni arzimas deydi. O'ta muhim. Zavohir kalimasi kitob va sunnat deb mutlaq tarjima qilinishi o'ta katta xiyonat. Maturidiy aqidasiga nisbatan eng katta xiyonat. Buning orqasida juda katta milliardlagan musulmonlarni yo'ldan adashgan degan da'vo bor. Buni Abu Ja'far Madaniy degan bola nima deyapti? Arzimagan narsa shuni chayna o'tiribdi deyapti. Arzimagan narsa ekan bu. Boshqa bir joyda menga aytayaptiki, nimaga siz soqol qo'ymagansiz deyapti. Soqol sunnat ekanligini e'tirof qilaman va soqolni qirishlik harom ekanligini aytib kelyapman va soqolni qo'yish miqdori masalasida ixtiloflar borligini ta'kidlab kelyapman va bu masala o'sha xiyonat Qur'on va sunnat deb tarjima qilingan xiyonatga javob bermaslik uchun menga tashlangan gap. Undan ko'ra bu muhim emas. Bu ham men aytaman, sunnatni muhim emas deb bo'lmaydi. Sunnatligi muhim, lekin bu masalani tashashdan maqsad yuqoridagi xiyonatni ustuni berkitish. Unga javob talab qilyapman-da men. Bularga qattiq yopishib oldim, ya'ni bularning nazdida javob talab qilyapman. Bularni atrofida shunga o'xshagan bolalar yig'ilgan. Bir bola menga tashlanyapti o'shalarning ichida. Messengerga kirsam menga savol bergan ekan itti go'shini yeyish to'g'risida. Men javob bermagan ekanman.
Yani bazen savollar köpeyip yetedi, cevap bir almaya kalaman. Yukarıda bir neçe masalalarını sorarken cevap bergenmen. Menge teşekkür etken, rahmet et yürgen bole. Şu itti göğsünü yiyişlik doğrusu da, şorva kılıp içişlik doğrusu da masala sorarken cevap vermeyken ben. Şimdi ben bir tahmin kılı yapmam. O bole itti göğsünü içip koygen göğsüydü. Çünkü menge ittik taşlarını yaptı. Çünkü itni göğsünü yiyen adamge itnin tabiyeti uğradı. Bularga nima yomonlik qildik? Hiç. Shaxsiy bir yomonligimiz yo'q. Aqidada sobit bo'lgan ahli sunna val jamoani islom ummati qabul qilgan maslagini yomonlamagin, ehtiyot bo'lgin, buning oqibati yaxshi emas deyapmiz. Shu yoqmayapti bularga. Nimaga? Ular topib olgan tangasi tilla ko'rinyapti ko'zlariga. Qur'onni mahluq degan gap aslida sahobalar davrida ham ko'tarilgan. Aslida. Labit ismli yahudi bu gapni Tavrotdan naql qilib atrofidagi odamlarga tarqatgan. O'shalardan biri nomi esimga kelmayapti hozir. Inshaalloh buni nomini ham bilib aytib qo'yarmiz. Kichikroq bir maqola qilib. U keyin Jatga o'rgatgan buni. Jat ibn Dirham buni takomillashtirgan, keyin u Jahm ibn Safvonga o'rgatgan. Jahm ibn Safvonni ham kallasi olingan. Xuddi shu masalada. Keyin undan keyin Bishr ibn Marisiylar, men shuni Muraysi deb o'qigan ekanman, "Oo, bular osmonga chiqib ketdi. Ana ismda xato qildi" deb. Muraysi emas. Men Yusuf Davronga bu ma'noda tashakkur aytaman bu masalada. Meni to'g'rilab qo'ydi. Bishr ibn Muraysi masakan Marisi ekan. Irobi bo'lmasa biz arab emasmiz, Marisini Muraysi o'qib qo'yibmiz. Qarasangiz o'qilaveradi u. Va kana taxta yaduruga o'xshaydi bu. Buni nahv o'qiganlar yaxshi biladi. O'rni kelganda biroz suhbatimiz latoyif bo'lsin uchun ba'zi masalalarni lirik chekinish qilsak, zarar yo'q. Juma oqshomida uyqusi qochganlarga bir qiziqroq bo'ladi. Buxoroda 20 yil Sharh Mullani o'qigan bolalar endi Sharh Mulla o'qisangiz, undan keyin talxis o'qiysiz, undan keyin shu tarkibga faqat shunga mashg'ul bo'lgan odamlar, bolalar endi madrasani tugatib qaytib kelishyapsa, ya'ni stansiyaga chiqishgan, vagon to'xtaydigan joyga borib, vagonni oldida qarasa yozib qo'yganmish arabiy harflarda arabiy harflarda va kana taxta yaduru yozib qo'yganmish. Ular nahv o'qigan tarkib qilib ipidan ignasiga chiqib ketgan bolalar. Va kana, kananing ismi qani? Taxta. Bu zarfiyatlardan yaduru fe'l. Fe'lni foili qatta qoldi. Deb rosa talashibdi. Talashib va kana taxta yaduru aslida bitta xabar muqaddam bor yoki hazf bo'lgan jumla bor, rosa aylantirishgan ekan, kutib turgan vagonlari ketib qopti. Keyin yonida turgan qorovul turgan ekan, nima qilyapsizlar desa, mana uni tarkib qilyapmiz. Nima deb tarkib qilyapsizlar desa, vakana taxta yaduruni tarkib topolmayapmiz desa, bu vakana taxta yaduru emas, nima desa, vagon to'xtaydur deb yozilgan debdi. Vagon to'xtaydur. Vagon to'xtaydigan joyga o'zbekcha yozilgan ekan u. Ajam xalqi uni ko'rib, arabcha o'qigan ishkolga tushgan. O'shanga o'xshagan biz ham vakana taxta yaduruga tushdik, to'g'ri. Bishr Marisini Bishr Muraysi deb o'qibmiz. Yusuf Davron Bishr Marisiylarga ishora qilyapti. 200-chi sanalarda dunyoga kelgan odam, bu Jahm ibn Safvonning fikrlarini davom ettirgan odam. Jahm ibn Safvon Jahmiylikni imomi bu ham. Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh bu bilan juda ko'p talashganlar, tortishganlar, buni oxiri vasvas bo'lib qolgan Bishr Marisi. Vasvas bo'lib o'zidan kamida 10 yosh xotinni olar ekan. Mabodo shunaqa uylangisi kelsa. Nimaga desa, shu
emikdosh bo'lib qolmasin, men bilmayman derkan. Hatto ayoligi bilan birga bo'lmay ham qo'ygan ekan. Nimaga? Shunaqa masalalarda shubhasi bo'lib. Ya'ni jahmiyalikning shubhasi falsafasiga kirib, o'zi ham shubhaga tushib qolgan odam ekan. Yusuf Davron shuni aytayapti. Mana shundan boshlangan demoqchi. Ungacha nechta odam bor? Jahm ibn Safvon qatta qoldi. 128-chi sanada vafot etgan. Jahm ibn Safvon. Abu Hanifalar davrida bo'lgan. Rahimahulloh davrlarida. Undan oldingi Jad ibn Dirham qatta qoldi. Yusuf Davron nimaga aldayapti bilmayman men. Lekin atrofdagi birodarlar, sizlarga buni tekinga aytib beryapman. Menga tekinga deganim boshqa gaplarimni pulga ma'nosida emas. Buni men majoz ma'nosida aytayapman. Sizlar buni kitob qidirib, vaqt sarflab, umringizni sarflab o'tirmaysizlar. Eshitsanglar, haqiqatni ko'rasizlar va bu masalani tekshirib ko'ringlar. Biror joyida xato, yolg'on, ya'ni maslakka, aqidaga zarar beradigan yolg'on gap qo'shayotgan bo'lsam, kelib yuzimga tupurib yuboring. Men eyvalloh qabul qilaman buni. Lekin Allohni guvohligi o'rtaga qo'yib gapiraman. Yusuf Davron 200-chi sanada ko'tarildi degan gapi yolg'on gap. Yolg'on gap. Bu avvaldan ko'tarilgan Abu Hanifa rahimahulloh davrlarida alfozlarni maxluq degan odamlar, ya'ni Qur'oni Karimni maxluq degan odamlar yuzaga chiqqanligi uchun Fiqhul Akbarda bu gap alohida ta'kidlangan. Alfaduna maxluq deganlar. Va Qur'on Allohning kalomi, u maxluq emas degan matn shuning uchun Fiqhul Akbarda alohida ta'kidlangan. Jad ibn Dirhamning fitnalariga raddiya o'laroq. 3-chi da'vosi ham yolg'on botil bo'lib chiqdi. Davom etamiz. Dalillardan biri eng yaqin shogirdlaridan Abu Yusufga o'xshash, Muhammad ibn Hasanlarga o'xshash kishilardan biron bitta naqlda bo'lsa ham Abu Hanifani Fiqhul Akbar degan kitobida bunday deb turgan joyga kelganmi deymiz? Nimaga eng yaqin shogirdlarining tilida bir marta bo'lsa ham Fiqhul Akbar zikr qilinmagan? Bu ham Fiqhul Akbar Abu Hanifani kitobi emas ekanligini dalillaydi. Bu endi haligi lozim bo'lmagan narsani lozim qilish usuli bilan bu joyda o'yin qilyapti. Ya'ni o'zi aslida da'vogar al-mudda'i mudda'i deyiladi, ya'ni dalil keltirishi vojib. Da'vo qilyapti-ku bu. Ya'ni Abu Hanifaning kitobi mas degan da'voni qilgan odam dalil keltiradi. Inkor qilgan qasam ichadi. Bu qoida bu. Da'vo qilgan odam palonchilar gapirmaganligi uchun Abu Hanifaning kitobi mas deyishligi da'vogarga hujjat ko'tmaydi. Tushundinglarmi? Bu usul qoida bu. Da'vo qilgan odam palonchilar indamagan-ku, shuning uchun bu Abu Hanifaning kitobi mas deyishligi o'tmaydi. Bu hujjat shu joyni o'zida botil bo'ldi, ilg'o bo'ldi aslida. Lekin Abu Hanifa rahimahullohning kitobi mas degan gapni gapirganligini dalil qilib keltirish kerak. Chunki da'vo qilyapti. Dalil shunda Yusuf Davronga nisbatan to'g'ri bo'ladi. Yusuf Davronga biz savol berishimiz kerak. Imom Abu Hanifaning Al-Fiqhul Akbar kitobi Abu Hanifaga tegishli mas degan gapni da'vo qilyapsizmi? Shogirdlaridan Abu Yusuf yoki Imom Muhammadlar Fiqhul Akbar kitobi Abu Hanifaga tegishli bo'lmagan degan gapni keltirish kerak bo'ladi. Chunki Abu Hanifani o'g'illaridan rivoyat qilingan bu kitob. Abu Yusuf davrlarida ham bu kitob to'g'risida masalalar bo'lgan. Abu Hanifa rahimahullohga tegishli juda ko'p kitoblar bor. Ba'zilari o'zlari yozganlari to'g'risida qat'iy ishonchli dalillar bor, ba'zi kitoblarini imlo sifatida isbotlari bor. Fiqhul Akbar imlo doirasiga kiradi. Aytganlar yozishgan va keyingi ummatga naql qilingan. Al-Fiqhul Akbar Abu Hanifa rahimahullohning o'g'illaridan rivoyat qilingan. Hammoddan.
keyin bu yoqda boshqa roviylar bor. Al-fiqhul absat degani, uni ham bitta nomi fiqhul akbar, lekin Hanafiylar fiqhul absat deydi. Bu Abu Muti'in al-Balhiydan rivoyat qilingan. Vasiyya Abu Yusufdan menimcha rivoyat qilingan. Ta'lim muta'allim, ya'ni degan ya'ni kitoblari bor. Bu ham qaysi roviydan rivoyat qilingan? 5 ta, ya'ni aqidaga tegishli rivoyat qilingan asarlari barchasi Abu Hanifaga aloqador kitob ekanligi to'g'risida aynan kitoblarning nomi zikr qilinmasa ham Abu Hanifa rahimahulloh faqat fiqhga oid gaplarni gapirmaganlari, balki kalomga doir, aqida ilmiga doir, aqidani isboti, ahli sunnaning aqidasini quvvatlashga doir imlolarni qilganliklari to'g'risida alohida ishoralar bor. Yo'q deyapti. Ishora bor. U ishoralardan biri Imom Tahoviy rahimahullohni Aqidatut Tahoviyya asarlari bizda shunaqa deb nomlanadi. Aslida bu kitobning asl nomi Aqidatut Tahoviyya emas. Kitobning asl nomi Zikru bayani aqidati ahli sunnati val jamoa deb kelgan. Shu kitobning boshida Imom Tahoviy o'zlari aytadilarki, hada zikru bayani aqidati ahli sunnati val jamoati ala madhhabi fuqaha'il millati Abu Hanifata an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim الأنصاري وأبي عبد الله محمد ابن حسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. من أبو متن إمام تهاوينين متن لرا وبد متن ده أزلردن يقارده يعني كتاب لرا ذكر قلن مسدا لكن أولرنين إملاسية إشارة بار. Nima deyaptilar? Bu kitob Aqidatut Tahoviy kitobi, birodarlar. Nima haqidagi zikr? Ahli sunna val jamoaning aqidasini bayonining zikri. Bu aqida ahli sunna val jamoaning aqidasi qaysi mazhabga ko'ra desa, millat fuqaholarining mazhabiga ko'ra. Shu millat deganda islom ummatini, ahli sunna val jamoani aytibdilar. Ular kim? Millat fuqaholarining boshida Abu Hanifatun Nu'man ibn Sabit al-Kufi. Shu zotning aqidalarining bayoni. Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrohim al-Ansori. Ya'ni Abu Hanifaning shogirdlari Abu Yusufning aqidalari haqida. Abu Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Hasan al-Shaybani. Bu kishining aqidalari bayonining zikri haqidagi kitob. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Ular o'sha zotlar. Abu Hanifa, Abu Yusuf, Imom Muhammad ridvonullohi alayhim ajma'inlar mana shu din usullarida mana shu aqidaga e'tiqod qilishgan. Imom Tahoviy keltiryaptilar shuni. O'sha e'tiqodlarni keltiryaptilar. Va Robbal alaminga shu e'tiqod bilan ibodat qilishgan, dinlanishgan, e'tiqodlarini shunga ko'ra sobit qilishgan, deyaptilar. Demak, bu gap Yusuf davronning Imom Abu Yusuf va Imom Muhammadlar Fiqhul Akbardan hech narsa zikr qilmaganlar. Demak, u kitob Abu Hanifaga tegishli emas degan usulidan ko'ra kuchliroq ishora bu. Bunda ochiq-oydin aytyaptiki, Abu Hanifaning aqida to'g'risi demak imlolari bor. Indamasdan o'tmaganlar, faqat fiqhga shug'ullanmaganlar Abu Hanifa. Aqidada ham nimadir deganlar. O'sha nimadir deganlarining imlosi Fiqhul Akbarda turibdi. Imom Kavsariy rahimahulloh o'tgan asrimizning allomalaridan. Bu kishi qo'lyozmalar masalasida bu masalalarda o'z davrlarining hashaviylarini belini sindirgan odam. Shuning uchun bular Imom Kavsariyni yomon ko'rishadi. Imom Kavsariy rahimahulloh aytadilarki, Imom Maturidiyning aqidalari ushbu 5 ta asarga asoslanadi deydilar. O'sha 5 ta asarning birinchisi Al-Fiqhul Akbar. Imom Maturidiyning aqidalari shundan. Imom Maturidiyni Fiqhul Akbarga yozgan sharhlari bor. Sharh yozganlar unga.
o'sha asosga qurganlar aqidani. Imom Maturidiyning aqidalarini adashganga chiqarayotganlar Abu Hanifaga ham keyingi etapda hujum qila oladi. Chunki usul qoida Abu Hanifa rahimahullohga boradi. Tushundinglarmi? Men ya'ni biroz chigalroq, ya'ni chuqurroq bo'lgan istilohlarni soddaroq qilib tushuntiryapman. Abu Yusuf va Imom Muhammad aytmagan degan gap muddaining daliliga yaramaydi. Da'vo qilgan odam dalil keltiradi. Palonchi gapirmagan degan gap dalil bo'lmaydi. Dalil keltirish kerak u. Yuqoridagi 3 ta dalil suvga cho'kdi u. Hozirgi dalil dalil emas bu. Dalil Abu Hanifaning Fiqhul Akbar kitobi Abu Yusuf tomonidan Abu Hanifaga tegishli emas degan deb matn keltirish kerak. Shunda muddaining da'vosi to'g'ri bo'ladi. Da'vo dalil keltiryapti u. Gapirmagan degan gapi dalil bo'lmaydi. Tushundinglarmi shu gapga? Inshaalloh qaytadan eshitinglar, bu sizlarga bir ilm bo'ladi. Ba'zilar bugun o'sha hashaviylardan ko'pchiligi bizga tuhmat qiladi-da, tuhmatni uyushtirib tashlaydi. Undoq tuhmat qiladi, bundoq tuhmat qiladi. Keyin tuhmatinga dalil keltir desak, aytadiki, qasam ichsam bo'lmasa deydi. Hashaviylarning usuli bu. Qanaqasiga siz da'vo qilyapsiz, bizdan qasam talab qilasiz? Da'vo qilgan odam dalil keltiradi. Hujjat, shariatda shu gap. Dalil keltira olmagan odam ko'zini qisib o'tiradi bir chekkada. Da'vo u oddiy gap emas u. Demak, bu dalil ham, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi suvga cho'kdi birodarlar. Bu ham Fiqhul Akbar Abu Hanifaning kitobimas ekanligini dalillaridan. Dalillardan bittasi deyapti. Dalil emas bu. Qanaqasiga aytmagan gap dalil bo'lmaydi. Ehtimol bo'ladi. Ehtimol haqiqatni ifoda qilmaydi. Bu usulni yo'qqa chiqarganligi uchun bular o'zlarining ehtimollariga suyanib bechoralar uloqib otilib yurishibdi. Endi kulminatsion nuqtasiga kelyapmiz. Eshitib turamiz. Buni inshaalloh keyinroq yana bayon qilamiz. Qolgan kitoblar ham xuddi shunday. Abu Hanifaga nisbat berilgan qolgan kitoblar ham Vasiya kitobi bo'lsin, boshqalar bo'lsin. Sanatda mashhur kishilar bor. Shuning uchun mana biz e'tiqodimizni saraflardan ham olamiz deb turib, Abu Hanifaga nisbat berilgan kitoblarni hujjat qilib kelmanglar deymiz. Oxirgi javobimiz, bobo Abu Hanifaning kitobi bo'lgan. Oxirgi javob ko'tmasdan haligi gapni xulosalab qo'laylik. Demak, birinchi nima dedi? Bu kitob Imom Zahabiy Abu Hanifaga tegishli emas degan gapni dalil keltirdi. U gap dalil bo'la olmasligini keltirdim men. Chunki Imom Zahabiyning o'zlari boshqa aksar bo'lgan, ya'ni qohir aksariyat bo'lgan ulamolar qabul qilgan va Abu Hanifaga tegishli imlo ekanligini isbotlagan, buni sharhini keltirib Abu Hanifaning aqidasi shunga muvofiq ekanligini kitoblarda tasnif qilgan odamlarning gapini Imom Zahabiyning bitta gaplari ilg'o qila olmaydi. Yo'qqa chiqara olmaydi. Ilg'o degani yo'q, ya'ni amaldan tushirib yubora olmaydi. Birinchi gap shu. Sanad zaif dedi. Sanad zaif hadis istilohi bilan gapirdi. Sanad zaif bo'lsa ketdi demoqchi. Yo'q, sanad zaif bo'lishi mumkin. Ummat bil ittifoq qabul qilgan narsalar sanad zaifligi bilan amaldan tushib qolmaydi. Buni hadisda ham misolini keltirdim. Hatto Qur'ondan misolini keltirdim. Hafs ibn Sulaymon Osimdan rivoyat qilgan roviy, qiroatning roviylaridan, qorilaridan. U kishi hadis istilohida matruk, ba'zilar la yuktabu hadisuhu degan, la yuktabu hadisuhu hadis istilohida mutlaq hadisi olinmaydi degani. Hadisi yozib olinmaydi degani, mutlaq uni gapi olinmaydi degani. Boshqa bir roviylar manokir va abotillar rivoyat qiladi degan. Bu gap bilasizmi? U og'ir. Jarhni ham u 3-4 pag'onasidagi odam hisoblanadi. Lekin biz qiroatda bu kishining rivoyatlarini mutawatir qabul qilganmiz. Mutawatir bitta harfini inkor qilgan kofir bo'ladi. Hafs buni rivoyat qilmagan desa. Bu gap ham cho'kdi. Keyingisi shogirdlari gapirmagan. Shogirdlari gapirmaganligi uchun, demak, Abu Hanifaning kitobi emas. Bu da'vogarning gapi emas. Da'vogar xijolat qilish kerak bu gapni keltirishga. Chunki
hali aytganimdek, da'vogar dalil keltiradi. Yo'q narsani ehtimolli dalil demaydi. Undan tashqari Abu Hanifaning faqat fiqh haqidagi odam qilib tasavvur qilmanglar. Aqidada mustahkam kuchga, quvvatga ega inson. Abu Yusuf shogirdlari fiqhda yulduz bo'lsalar, hadisda zamonasini eng kuchligi bo'lganlar. Zamonasida hadisda Abu Yusufning ro'barosiga to'g'ri kelmagan odamlar. Abu Yusuf rahimahullohni. Va bular aqida matnlarini rivoyat qilishgan keyingi avlodga. Imlo. Imlo bilan o'zining tasnifoti to'g'risida farq bor. Ustoz shogirdiga aytib yozdirsa, shogird keyin uni rivoyat qilsa, u shogird mabodo muhaddislar nazdida zaif ko'rinsa-da, imlo jihatidan uning rivoyati Abu Hanifaga nisbat berilaveradi. Buni bir qancha hujjatlari bor, buni o'rni kelganda aytarmiz. Hozir xalq tushunadigan, birodarlarimiz tushunadigan tildagi gap shu. Endi oxirgi dalil. Oxirgi dalilni qarang. Eng kulminatsion nuqtasi. Ya'ni yuqorida nima dedim men? Yusuf Davron o'ziga kerak bo'lganda Imom Zahabiyning bitta gaplarini ham qabul qilib, u bilan butun ummatga Abu Hanifaning kitobi mas degan narsani isbotlashga urinyapti. O'ziga kerak bo'lganligi uchun. Endi o'ziga kerak bo'lmaganda nima qiladi? Qarang. Oxirgi javobimiz, mabodo Abu Hanifaning kitobi bo'lgan taqdirda ham shu Abu Hanifaga nisbat berilgan fiqh al-akbar bilan qolgan salaf solihlardan vorid bo'lgan biz zikr qilgan bundan boshqa kitoblarni solishtirib ko'raylik. Muvofiq kelsa bosh ustiga deymiz. Lekin xilof kelsa biz butun qolgan sahoba tobiinlarning e'tiqodini tashlab turib buni ololmaymiz. Salaf solihlar bitta Abu Hanifadan iborat emasdi. Abu Hanifa rahimahulloh salaf solihlardan bittasi. Lekin agar mabodo Abu Hanifa rahimahullohning e'tiqodi shu fiqh al-akbardagi e'tiqod tamomila shu Abu Hanifani so'zi deydigan bo'lsak va uni boshqa salaf sahobalar bilan so'zini solishtirib ko'rganimizda to'g'ri kelmasa, qolgan sahoba tobiinlarning hammasi so'zini tashlab turib Abu Hanifani so'zini olyapmiz deb mana salaflar bilan yashayapmiz deya olmaymiz. E'tibor berdinglarmi? Endi o'ziga kerak bo'lmagan paytida Abu Hanifani ham gapini olmay qo'yaramiz deyapti. Bu tayyorgarlik, keyingi etaplarga tayyorgarlik. Kuzatinglar, kelajak inshaalloh bu ketishda Abu Hanifaga tashlashadi bular. Chunki tarixda tashlangan Abu Hanifani murji'atul fuqaho degan, Abu Hanifani vafot topganda bu ummat bir munofiqdan qutuldi degan rivoyatlar turibdi kitoblarda. U rivoyatlarni roviylari to'g'risida ancha gap so'zlarni hozir gapirishimiz mumkin. Lekin Imom Zahabiy kerak bo'lib qolgan paytida butun katta jamoa ummat qabul qilgan kitobni Imom Zahabiyning bitta gaplari bilan yo'q degan dalilni quvvatladi. O'ziga kerak bo'lganda. Hozir o'ziga kerak bo'lib ehtimol Abu Hanifaga tegishli desak, bitta xolosda Abu Hanifa, u kishining gapini olmaymiz, salafni gapini olamiz deyapti. Bu joyda mezon nima desangiz, o'zini fahmini ko'rsatadi aslida. O'zining buzuq fahmini ko'rsatadi. Buzuq fahm nima edi? Zohirni kitobi sunnat deb tarjima qilishga o'xshagan buzuq fahm. Qattan ajratadi u. Qanday qilib? Unda tayyorki xulosa. Avvaldanoq xulosani yasab olgan-ku bu. Maturidiylar adashgan, ash'ariylar adashgan, bular mutazilalar bilan bitta degan xulosani avvaldan yasab olgan-ku. Qanaqa qilib salafning boshqa kitoblariga solishtiradi? Xuddi shu uslubda solishtiradi. Kerak bo'lgan joyini oladi, kerak bo'lmagan joyida o'zining pozitsiyasiga ishlamagan joyida, ya bular xato deydi. Abu Hanifa bitta salaflardan bitta xolos, boshqalariga to'g'ri kelmasa olmaymiz deyapti. Bu nima degani birodar? Abu Hanifaning ijtihodlari aqida masalasida, fiqh masalasida mujtahidi mutlaq sifatida islom ummati bil ittifoq bir ovozdan qabul qilgan inson bu odam. Bu odam tiriklik paytida ijtihodlar to'g'risidagi xatolar masalasiga atrofidagi odamlar to'g'rilab buning tasnif devonga tushishligi zarurat yuzasidan bularni ma'sum deyishlikni talab qiladi. Islom ummati buni aytadi buni. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ma'sum ekanlari Payg'ambar alayhissalomning san'at bilan, dalil bilan, vahiy bilan sobit. Buni kitobini ham o'qiyapmiz, ko'rgan-yapganlar kuzatyapgandir.
Lekin ijtihodlar birodarlar butun ummat qabul qilganligi yuzasidan ma'sumlikka zaruriy yuzasidan qabul qilinadi. Ya'ni Abu Hanifaga til tekkizishlikni uslublaridan biri shu. Salaf u salaflardan bittasi. Qolgan sahobalarga gapi to'g'ri kelmasa olmaymiz. Nima degani bu? Qolgan sahobalarni ham gaplarini xohlagan paytda xohlagan ma'noga burib bera olaman degani. Abu Hanifani ham xatolarini topib bera olaman degani bu. Bu da'vo o'ta puxtalik, o'ta makkorlik bilan yedirilyapti. Men boshida aytgan gapimni qaytaraman. Yusuf davron atrofidagi odamlarni yedirayapti. Atrofidagi birodarlarim, Alloh shohid yetkazdim men. Bu suhbatni qayta eshiting. Yusuf davronning qilgan bu uslubi ilmiy asosga mutlaqo to'g'ri kelmasligi, xolislik, samimiylik, ilmiy nuqtai nazar mutlaqo yo'qligini ko'ringlar. Nimaga bunaqa ishonch bilan aytayapman? Chunki u avvaldan bir xulosani yasa, bu xulosaga ko'ra Fiqhul Akbar Abu Hanifaning kitobi mas degan sarlavhani qo'yib olib, shu sarlavhaga kesak terib, tosh terib uy quryapti. Qumdan suv bilan uy quryapti. Ana ko'rdinglarmi, mana ko'rdinglarmi, mana ko'rdinglarmi qilib. Xolis emasdi u. Qanaqasiga aytayotgan gaplariga, boshqa gaplariga endi ishonasiz. Aqida masalasida suhbat qilayotgan odam yolg'on gapirganligi, adashganligi boshqa gap. Adashsa to'g'rilab qo'ysa bo'ladi. Yolg'on gapirganligi bir marta isbot topsa, uning qanaqasiga qolgan darslarini biz aqida sifatida quloq solamiz. Qanaqasiga? Bu masalalarni nima uchun ko'taryapti degan savolimizga hali ham javob yo'q. Nima uchun ko'taryapti bularni? Nima uchun avvaldan xulosa qilib Imom Maturidiy Ash'arilarni adashganga chiqaryapti? Nima uchun endigi etapda Abu Hanifaga tegishli bo'lgan Al-Fiqhul Akbar kitobini Abu Hanifaga tegishli emas deyapti? Nima uchun? Nima foyda ko'radi bundan? Endi ongi bor odam, sog'lom, samimiy, xolis eshitgan odam xulosa qilingda, nima chiqadi hozir? Demak, bu hashaviylik aqidasini odamlar ichiga tiqib musulmonlarni tafrika qilmoqchi. Ular ichidan bir jamoa ajratib olmoqchi. Abu Hanifaning ham Fiqhul Akbar kitobini bo'ldi tarixiy to'qima asarga aylantirdi. Buni atrofidagilar buni tarqatib yuribdi. Abdurrahim Shoshiy degan profilni 4 ta odam boshqarar ekan. Shundan ikkitasini men yaxshi tanir ekanman. Ikkitasi troll, bilmadim. Ulardan bittasi o'sha Alixon Tora Sog'uvning rasmini qo'yib olgan profil. Ya'ni kuchli hakerlar top berishdi ya'ni bularni. Ularni ichiga g'ulg'ula solib qo'yay. 4 ta profil boshqaryapti. Bular hozir Abu Hanifaning Al-Fiqhul Akbar kitobi Maturidiylar tomonidan to'qilgan degan gapni tarqatishyapti. Nima bo'ladi endi? Birodarlar, bu ilmiy xiyonatni kim ogohlantiradi? Ogohlantiryapmiz mana. Alhamdulillahi robbil alamin, gaplarimizga maydonda turibmiz. Qaysi joyida ilmiy asosdan chekingan bo'lsak, eshitamiz. Xatolarimizni Marisiyni Muraysi deb o'qib qo'yganimiz uchun tan oldik. To'g'riladik, mana bu safar Marisi deb o'qidik. Lekin bular bu qilayotgan ishlarini ilmiy asosga suyantirmayotganligini inshaalloh robbil alamin isbotladik. Endi kimning qalbi samimiylik, xolislikka moyil bo'lsa, bu gaplarni oladi. Kimni qalbi g'ayga, ya'ni botilga moyillik bo'lsa, shaxsiy adovati iymoniy samimiyatidan ustun turgan bo'lsa, unda ularga bizning gapimiz yo'q. Sizlar kutinglar, biz ham kutamiz. Natijani qiyomat kuni inshaalloh robbil alamin Allohning huzurida Alloh o'zi beradi. Biz umid qilamiz, orzu qilamiz bunaqangi xiyonat ko'chasida dunyodan o'tib ketmaslikka. Shu birodarlarimizga qarata aytayapman. Bu xiyonat ko'chasida dunyodan o'tib ketmanglar. Ochiq oydin ilmiy asosga xiyonat bo'lyapti axir. Buni ilmiy asosini ochib berdik. Demak, umumiy xulosa shu. Dahriylar uslubda aynan shu uslubni qo'llaydi. Ya'ni suhbatimizni xulosalab qo'yay. Nima qilishadi? Qur'on Allohning kitobi emas, Alloh yo'q degan narsani xulosalab olishgan va shuning uchun Qur'onni o'qisa, uni ichidan
qaysi gap odamlarning fikrini chalg'itishi mumkin bo'lgan oyatlarni qidirib topishadi. Aytishadiki, mana shu oyatga ko'ra deydi, Qur'on Muhammad o'zi to'qib olgan kitob deydi. Javobini bersangiz, xolislari iymonga keladi. Xolis bo'lmaganlari o'sha noxolislikda davom etaveradi. Sizni masxara qiladi, montaj qiladi, har xil troll profillarni ochib sizga hujum qilaveradi. Hujum qilishaversin. Bu masalada biz dahriylardan g'olibmiz. Alloh taolo va'da bergan bizga buni. Vallohu g'olibun ala amrihi, valakinna aktaran nas la ya'lamun. Alloh ishlarida g'olib zotdir. Dahriylar bu ma'noda kuchi yetmaydi buni. Buni aniq bilamiz. Qur'on va sunnat bizga buni va'dasini bergan. Ikkinchi toifa, sunnat inkorchilari xuddi dahriylar bilan uslubda bir xil. Nima deyshadi? Sunnatni xato degan xulosani oldinga qo'yib olishadi avvaldan. Ular kelinglar bir sunnat haqida bahs qilaylik demaydi. Sunnat xato deydi, bo'ldi. Bu xulosa uchun Qur'on sunnatdan o'zlari tushunmagan, aqllari yetmagan masalalarni xunuk ko'rsatish uchun, noto'g'ri talqin qilish uchun o'rtaga tashlashaveradi. Javobini bersangiz, samimiylari quloq soladi, eshitadi, tavba qiladi, lekin nosamimiylari, sunnat inkorchilaridan samimiysini ko'rmadim men hali. Dahriylarda bor samimiylari, iymonga keladi, tuppa-tuzuk odamga aylanadi. Lekin nosamimiy bu sunnat inkorchilaridan tuzalganini ko'rmadim hali. Va davom etadi. 3-chi etap bir xil uslub Yusuf Davroniylar. Bugungi kunni tili bilan aytayapman men. Men buni zamonamiz xashaviylari deyapman. Ular nima qiladi? Ular ham Maturidiy, Ash'ariylar adashgan. Usuli din, usuli fiqh to'g'ridagi metodologiyani mutlaqo ilg'o qilishadi, yo'qqa chiqarishadi. Kitobdan, sunnatdan olamiz, sahobalardan, salafdan olamiz degan da'vo, yaxshilab gapiga quloq solsangiz, o'zining fahmini sahobalarga yuklashga, o'zining tushunchasini Imom Buxoriyga yuklashga, xato chiqib qolsa Imom Buxoriyning sahobalarining orqasiga berkinib olib, bular aytdi, bular aytdi degan uslubni qo'llashadi. Bulardan ham samimiylarini juda kam, juda ham nodir ko'rdim. Bular ham juda samimiy odamlar emas. Chunki xulosa shu. O'zlarining usullari shu. O'zlari xato deb oldindan xulosa yasab olishib, keyin olma-kesak terishadi. Kerak bo'lib qolsa Imom Zahabiyning yolg'iz o'zlarini gaplarini hujjat deb qabul qilishaveradi. O'zlariga kerak bo'lmasa Abu Hanifani ham salafdan bitta odamda uning xatosi bo'lishi mumkin deyveradi. Mana ko'rdik hozirgi suhbatda. Umumiy, samimiy raddiyamiz mana shundan iborat. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini hidoyatida bardavom qilsin. Eshitgan gaplarimizga xolis samimiy amal qilib borishimizga tavfiq hidoyat bersin. Qalblarimizga o'zining ixlosini to'ldirsin, tillarimizdan har doim sodiq kalimalar chiqishligini nasib qilsin. Xato nuqson kamchiliklarimizni o'zi afu aylagan bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. روحي